Menga do'stlar, sizlar bilan mana shu yana Uzubi Family YouTube kanaliga xush kelibsiz. Bugungi videoda futbol bo'yicha top yangiliklarni ko'rib chiqamiz. Eng zo'r, eng top reytingdagi videolar va unda qani ketdi davay bola birinchisi bo'lib Pol Pogba o'zining yurtidagi AS Monaco jamoasiga o'tdi va u yerda faoliyatini tugatmoqchi deb aytilgan Pol Pogba faoliyati tugatgan Pol Pogbani ya'ni deganlar uchun mana Monaco jamoasiga o'tgan Pogbani ko'rishingiz mumkin. Pogba birinchi o'yindayoq asosiy tarkibda o'yinga tushdi va bitta juda ham chiroyli bo'lgan golni urdi. Uni o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin va endi buni tahlil qilib ko'ramiz. Bu gol o'zi chiroylimi yoki xunukmi? Bu vashim qiziq ma'lumot bo'lmadi va xullas AS Monacoga o'tgan Pol Pogba transfer marketdagi narxi hozirda 24 millionni ko'rsatmoqda. Transfer market aldayaptimi buni bilmadim-ku, lekin AS Monacoga 46 million yevroga o'tgan deb aytilibdi. Lekin bunga biz ishonmadik, chunki Pol Pogba Juventusdagi o'yinlari bilan juda ham kuchli versiyasi bo'lgan. Pol Pogbani Juventusdagi eng zo'r versiya GOAT deb atalgan yangi kichkina Messi, hozirda Lamine Yamal kichkina Messi bo'lib qolmoqda. Xullas, ikkinchi yangiligimizga o'tamiz bolalar. Ikkinchi yangiligimizda bugun o'sha hamma bilgan Beshiktosh, Turkiyaning Beshiktosh klubi, bilasizlar bo'la, Abbosbek Fayzullayev CSKAdan Beshiktoshga o'tish kerak edi, lekin Turkiyaning boshqa klubiga transfer bo'lib ketdi. Buning sababi nimada deb o'ylaysizlar? Beshiktosh past darajadagi klub va Abbosbek Fayzullayevga do'stlar, faqat shuni aytib qo'yaman, bu menimcha o'zim tasavvur qilib aytyapman sizlarga. Menimcha Turkiyaning Beshiktosh klubi Abbosbek Fayzullayevga kam miqdorda pul miqdorini aytgandir deb o'yladim, lekin transfer marketda Abbosbek Fayzullayev juda ham arzonroq va ko'proq mulk sarflash shart emas. Abbosbek Fayzullayevning aytishicha, Beshiktosh past reytingdagi, ya'ni hozir o'zi o'tgan jamoasining nomini o'zim bilmayman, lekin Abbosbek Fayzullayevning aytishi bo'yicha Beshiktosh klubi Turkiyaning past reytingida turgani uchun men uning javobini rad etdim deb aytdi. Ya'ni o'sha hamyurtimiz Abbosbek Fayzullayev va o'tib ketgan mavzu to'g'ri. 5-2 Real Madrid Atletico Madrid o'yinini ko'rganlar juda ham soni 80 mingga yetibdi. U o'sha Atletico Madrid stadionida bo'lib o'tdi va sizlar bilishlaring bo'yicha eng zo'r klub bu qirollik klubi Real Madrid deb atalgan klub Atletico Madrid. Bitta ham Chempionlar Ligasini ololmagan Atletico Madrid Real Madridni 5-2 yutib ketdi. Qanaqasiga deyishingiz mumkin. Men o'ylashimcha bu murabbiyning eng yaxshi taktikasi deb o'ylayman. Narigi videoda o'sha Atletico Madrid taktikasi bo'yicha gaplashamiz, sizlarga ma'lumot topib kelaman va 3-ma'lumotga o'tamiz. Barselona Newcastle o'yini, u ham o'tib ketdi, hamma ko'rdi. Stop. Bolalar, Newcastle emas, o'sha Sevilla va Barselona o'yinida Sevilla Barselonani yirik hisobda 4-1 hisobida yutib ketdi. Juda ham achinarli. Barselona muxlislariga to'g'ri, o'zim Barselonani muxlisi emasman, lekin Barselonaga achinyapman, chunki 2025-yil
qishida уже zo'r o'yin o'tkazayotgan jamoa, hattoki Chempionlar Ligasiga 2-o'rindagi favorit bo'lib turgan jamoa, uzr bolalar, 3-o'rin. 3-o'rin bo'lib turgan jamoa oddiy La Liganing eng past o'rinda turuvchi Sevilyaga 4-1 hisobida yutqazdi. Buning sababi ya'ni o'sha Atletico Madridga o'xshab murabbiyning yaxshi taktikalari bo'lishi mumkin. Kim biladi endi, bu yog'ini endi biz xulosa qila olmaymiz. Narigi videoda Atletico Madrid va Sevilya haqida gaplashamiz bolalar. Xo'p, bugungi videoim sizlarga yoqqan bo'lsa, hammaga rahmat va keyingi safar montaj bilan chiroyliroq fonda qilaman. Hozir endi CapCutda montaj qilishni uncha yaxshi o'rganmaganman, hali yoshman, bilasizlar. Xo'p, bo'lmasa hammaga xayr, sog' salomat bo'linglar do'stlar. Bugungi video sizlarga yoqqan bo'lsa, xayr.